Diqqat, O'zbekiston viloyatlarining birida zilzila sodir bo'ldi. Barchani Alloh asrasin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, G'ijduvon tumanida zilzila sodir bo'ldi. Bugun mahalliy vaqt bilan 10:39 da Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida 4.4 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Zilzilaning O'zbekiston Respublikasi hududida sezilish kuchlari: Navbahor tumanida 2.3 ball 28 km, G'ijduvon tumanida 2 ball 35 km, Navoiy shahrida 2 ball 39 km, Karmana tumanida 2 ball 44 km'ni tashkil etgan.